Bizni kuzatuvchilarimiz, bu opa bizni gruppamizda o'yin o'ynab uchinchi o'rinni oldi. O'yinimiz yoqdimi, opa, sizga? Rahmat. Ilohim. Bugun sababli qatnashuvdim. Yarmida boshlagan, boshida boshlaganimda birinchi o'rinda O'rinda olardingiz, ha. O'sha bolamni deb, shu xohlayapti, qatnashaman deb qatnashdim. Kuzatuvchilarimiz. Hammalaringga sog'qina yuringlar. Ilohim. Sizga ham rahmat, qiziqib qatnashganingiz uchun. Haligi hafsala qilib gruppamizda qolib ketamanmi deb o'ylamasdan uchinchi o'rinda bo'lsa ham olib, mana yangi yil tuhfasi bo'ldi. Ilohim. Rahmat hammalaringga, sog'qina yuringlar. Oilaviy xursandchiligingizni biz ham Menga yaxshi. qo'shgan hamma yaqinlarimga, tanishlarga, hammasiga rahmat aytaman. Shular sababchi mana sovg'ani katta kichigi bo'lmaydi. Ishida. Chiqib olganimga o'zi. Ha, rahmat sizga ham.